Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Bugungi sizlarga reklamamizni uje showroomdan tanigan bo'lsangiz kerak, O'zbegim eshiklari yana bir marta sizlarga reklama qilib, hozir showroomni ko'rsatib berib, bo'layotgan aksiyalar to'g'risida va yangiliklar ham bor, bir ikkita ular bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir bitta showroomni ko'rsatib o'tib, eshiklarni men sizlarga bitta ko'rsatib o'taman. Yangiliklardan bittasi hozirgi kunda O'zbegim eshiklari zinalarni qilib berishyapti, mana ko'rayotganingizdek. Mana shunaqa zinalar va ikkinchisi bo'lsa oshxona uchun mebellarni hozirgi kunda yo'lga qo'yishgan. Bizi hozir showroomda tayyormas oshxona mebellari, lekin kesekli qilingan ishlarni ko'rsatib, rasmlarini hammasini ko'rsatib o'tishadi. Men hozir bitta showroomni aylantirib chiqaman. Ko'rayotganingizdek, neo klassika, klassika zal uchun katta, keyin klassikki eshiklar, oynali, keyin mana bunaqa 3D gulli deysizlarmi, high tech deysizlarmi, любой turdagi eshiklari bor. Hozir keyin yana mutaxassis chaqiramiz, bizga bitta yana to'liq sizlar uchun to'liq eshiklar haqida ma'lumot ham berib o'tishadi. Bu yerda mana xohlagan rangingizda, ya'ni remontingizga qarab. Keyin bu yerda mana ruchkalar. Ruchkalarning ham assortimentlari juda ko'paygan. Hozir ularni ham bitta ko'rsatib o'taman. Keyin ofislar uchun eshiklar bu yerda ko'rsatib bo'ladi. Xili, har xili bor. Biz keyin yana profillarni ularni atmetga qilib qo'yamiz. Bemalol profilga o'tib, to'liq ma'lumot to'g'risizlar va bu yerda mana ruchkalarni bitta ko'rsatib bo'ladi, ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Ofisning variant eshiklarimizni bu yerda mana yana yengilik. Hozir endi bitta ikkita eshiklarni xossiligi mutaxassisni chaqirib, tushuntirib, to'liq ma'lumot olib beramiz. Sizga hozir Abdushukur aka bitta to'liq mana mana shu neo klassika eshigi bo'yicha bitta to'liq ma'lumot beradilar. Aka, tushuntirib bersangiz. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Murodjon Anzana sahifalarini kuzatadigan aziz professorlar. Xo'p, demak, neo klassika haqida ma'lumot berib o'tib ketaman. Demak, ichi to'qilgan neo klassik rangi seri rangda, bu ne obichniy rangda, faqat bizda bor bu rang. 3D o'yma gulliklari ham bor. Oddiy mana skromniy jemchuk oq rangda ham bor. Buni xohlagan rangda qilib beriladi, to'g'rimi? Masalan, kim remonti qanaqa bo'lsa, o'sha rangda so'rasa qilib beriladi. Xohlagan rangda qilamiz. Uchkalarni ham chiroyli qilib, betlar zamuklarini ham chiroyli qilib qilamiz. Abnalichkalarni ham oddiy, skromniy, hech qanaqa ortiqcha detallarsiz, hammasi chiroyli qilingan. Xo'p, endi keyingi eshigimizga o'tsak. Endi yangi kelgan yana mana bu yangi neo klassikimiz bor. Bu o'zi azaldan trendda bo'lib kelgan. Hech qachon o'zi trenddan tushmaydigan oddiy, skromniy kvadrat chizuvlar deymiz. Kvadrat chizuvlar, ro'yobda chizilgan bo'lgan. Ichi to'liq, ichi to'qilgan variantda bo'ladi. Qalinligi 4 eshigimizni mana ichida oq rangisi bu. Mana jemchuk emas bu, o'rnatma mana oq bo'ladi. Buni ham xohlagan rangida qilib beriladi bu ishni. Xohlagan rangida qilib beriladi. Abnalichkalarni ham xohlagan ko'rinishda qilamiz. Bu yerda oddiy skromnisini qo'yganmiz. Eshigiga moslab chiroyli qilib, bu xohlagan variantlarni ham qilib beramiz. Bu yerda mana xuddi shuni sal boshqacharoq varianti. Aniqroq rangda, jigarrang rangda. Bu уже klassika. Да. Klassika degan bo'ladi, neo klassika degan bo'ladi. Trenddan tushmaydigan, hech qachon har doim hamma uyga tushib ketadi. Keyingi high-tech uslubli uylarga, interyerlarga ham tushib ketadi. Mana bu mana yangi kelgan avtomobillarimiz bor, bu ham neo klassika. Oddiy, skromniy qilingan, bu ham ichi to'liq variant. Ichidagi rangi необычный ekan buni. Ha, buni ham biz o'zimiz o'ylab topdik. Kichkimda yo'q bu rang. Va bitta tarafi mana masalan dizaynerlar hozirgi kunda yo'q narsani chizib beryapti deb ko'pchilik jalba qilyapti-yu, kesaklar любой
o'sha rasmni olib kelsanglar, shunaqa qilib yasa beriladi. To'g'rimi, aka? Ha, 3D chizib siz bergan любой ishni qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha maksimal darajada o'xshatib beramiz. Real Estate Murod bitta foydali reklama asosida bo'ldi. Mana 3D deganda mana mamlaqa gullarigacha chiqazib berishadi. Foydali reklama asosida O'zbegim eshiklari profillarini admetga qilib qo'yamiz, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. 3D dedingiz? Mashinada 3D gul o'yadigan yangi abrodini olib keldi. Biz Italiyadan keldi. Akkuratni ishlayapti, chiroyli, zo'r qilib chiqarib beryapti. Mashinada 3D o'yma gulli eshiklarimizdan ham suruglari tez-tez chiqyapti, xudo xolisa. O'zi mana hozir stroklarimizda ham bemalol bo'lib qoldi. Shuning uchun sezon orqaga qaytganini hisobiga hozir uje 25 kundan 30 kungacha oralig'ida ishni chiqaryapti. Sezon paytida 35 kun, 40 kun edi. Hozir endi 25-30 kunga tushib oldi, xudo xolisa. Eksklyuziv eshiklarimiz ham bitiraj o'ynadi. Ha, deb muforis tillalarini chiroyli qilib qo'yganlar. Oq shifon qoplaydi. Hammaga Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod bitta foydali reklama asosida bo'ldi.